Assalomu alaykum, hurmatli Umidaxon Uz kanali kuzatuvchilari. Bugun o'lkamizda 13 aprel va sizlarni uylaringizga kerak bo'lgan gadjetlar, бытовой texnikalar mavjud bo'lgan Texno bozorga keldim. Hammanam ham plastiki yo'q и hamma ham рассрочка olasi keladi. Plastik yo'q bo'lsa, рассрочка olib bilmaydi degan narsani biza shu muammoni yechishga harakat etib, xudo xohlasa, yechdik shu problemani sizlar uchun. Holding on to everything, holding on to hope. I've been told I love hard, loving like I do. Holding on to everything, holding on to hope. Bizlarni esa Texno bozorda har doimgidek Hayotbek kutib oladi. Assalomu Xudo xohlasa, alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, yaxshimi? Sizlar uchun yana ham yangilik aytishda davom etamiz. Endilikda faqat pasportni o'zida o'zini narxini 6 oyga bo'lib olsangizlar bo'ladi. Bunday imkoniyat hali hech yerda yo'q. Xudo xohlasa, birinchilardan bo'lib sizlar uchun Texnobozor taqdim etadi. Adresdan boshlab ketaveramiz, asosiysi ichanda tushuntiramiz. Yanimiz Darital, to'g'rimizda BYD salon, avvalgi nima stop. Yanimiz park. Shuni to'g'risida Texnobozor 3 etajli здание. Taksistlar ham biladi, Texnobozor desangizda, Ullusuna desangizda keladi. Texno bozorni aynan shunday aksiyalarini endi menimcha hech kim bilmaydi emas, наоборот, hamma biladi o'xshaydi. Bu sizlarni endigi aksiyalaringiz Qo'shko'pir filiallaringizdan ham amal Amal etadimi? etadi. Bu aytib turgan narsamiz Qo'shko'pir filialidan bu yerdan hamma yerda bir xil. Бытовой bilan mebelni endi faqat pasport bilan 6 oy o'zini pulini bo'lib olsangiz bo'ladi, 6dan 1 qismi berib ketilaveradi. Tovar keldimi, tovar ketib botirmi? Ketib qoldi доставка. Sizlardan, Hayotbek, yana bir taklif. Shu video обзор chiqargan vaqtimizda poytaxtdan ham filiallaringizni ochinglar degan taklif tushgan edi, agar qiziqib ko'rgan bo'lsangiz. Xudo xohlasa, niyat bor, endi niyat katta, xudo xohlasa, Xorazmdan ham birisi borsin oqshomda. Shu niyatda harakat etib turibmiz. Inshaalloh yana Xudo xohlasa. Toshkentdan ham xudo xohlasa ochiladi ekan. Nasib bo'lsa. Xo'p, endi досконально tushuntiradigan bo'lsak, hamma joyda ko'rgan bo'lsangiz 006 ni bosib berdik. Avval bizada 3 oya o'zini pulini bo'lib berib turardik. Endilikda hamma narsamizni 6 oya o'zini pulini bo'lib olsa bo'ladi. Agar plastik bilan keladigan bo'lsa, yozilib turgan pulini oldindan 1 so'm bermaydi, ustuna 1 so'm mindirmay, yozilib turgan pulini to'g'ri 6 ga bo'lib akkizsa bo'ladi. Yo'q, menda plastik yo'q, men shopirman, ya ustaman, ya uyda o'tiribman, ya rossiyachiman, xullas pasportim bor, qilib ber deydigan bo'lsa, ular ham o'zini pulini qilib beramiz, faqat 6dan 1 qismini oldindan to'lab ketishi kerak. Farqi shu. TNT firmaniki 12 million 800 ming so'm, 24lik 3 yil garantiyali narsa. Ichida TN ham bor buni. Yana 006 degani ina shu pulni o'zini to'g'ri 6 ga bo'ladilar. Avval necha desangiz, avval misol uchun 12 oylikini ko'rsatib qo'yibmiz, bu yerda ustidan pul minadi. 6 oy desa ustidan pul minmaydi. 12 million 800 ni to'g'ri bo'ladilardan 6 ga olib ketaveradi mana. Oyna 2 million 133 ming so'mdan to'g'ri o'zini puli, ustidan 1 so'm minmaydi. И bizada hamma бытовой texnika, mebellarni установка, доставка si обязательно бесплатный bo'ladi. Undan tashqari har bir 1 milliondan oshiq xarid uchun 100 ming so'mdan 7 milliongacha bo'lgan подарка lar bor, omadina qarab yutib olaveradilar uni. Barabanlaringiz bor. Baraban bor. Endi u kompliment sifatida. Xo'p, konditsioner assortimenti ko'p. Eng ходовой bo'lib turganimiz, misol uchun, turing, ko'rsatganimiz ham shu. Immero. 4 million 980 ming so'm hozir puli, установка si ham, доставка si ham бесплатный, faqat shu 4 million 980 ning ichida hamma ishi bitib ketadi. Endi shu pulni o'zini 4 million 980 dan to'g'ri 6 ga bo'lib to'layveradilar. Oyina 830 ming so'mdan, puli o'zgarmaydi, bemalol olib ketsalar bo'ladi. Agar plastik bilan keladigan bo'lsa, oldindan pul bermay olib ketadilar. Yo'q, men qur pasportni olaman deydigan bo'lsa, 6dan 1 qismini birinchi to'lovini aytib ketaveradilar. 830 dan. Ava, 830 ni. Xo'p, 18liklari, bunda qiziqarli narsalardan aytganlar uchun bunda голосовой varianti bor. Buni zo'r yeri, avval televizorlarda bo'lar edi, bosib turib, uni qo'y, buni qo'y desa aytaradi. Hozir bunda konditsioner включить desa o'zi yonadi. Konditsionerga gradus aytsangiz o'zi gradusga qo'yadi. O'ch desangiz o'chadi, yon desangiz yonadi. Xullas, endi darbanish ham kerak, pultni olib bosish ham shart emas, to'g'ri og'iz bilan ketaveradi. Yine. Endi bu variantdagi konditsioner necha so'mga taklif etasiz? Bular 8 120 000 so'm. Bu чистый российский narsa, ichida плюс ten ham bor и original narsa. Endi bir narsani aytib ketadi, hamma narsamiz bizda original narsa sotamiz. Ya'ni arzonchi narsa olib kelmaymiz iloji boricha, чтобы ertang niyatli narsa-ku, shuncha pul olgandan keyin xizmat etish kerak 5-10 yil dim bo'lmaganda. Ana shu uchun original narsa olish tavsiya etiladi. Bizlar ham shu narsani sotamiz. Hozir морозильник sezon, assortimentni ko'rib turibsiz. Морозильник bu tarafdan bor, uy uchun ham. Xo'p, bularni ham pullarini aytib ketadigan bo'lsak, 4 280 000 so'm shu sandiqlarni. Buni ham to'g'ri oltiga bo'lib olib ketaveradilar. Biznes uchun ham, boshqa uchun ham ketaveradi. Bular 4 370 000 so'm. Ulirog'i manga kerak deydigan bo'lsa, bunda oltilisi bor. Oltidan anavi do'konlarga ketadigan 9 420 000 so'm. Uni ham to'g'ri oltiga bo'lib to'layveradilar. Hozir bu variantimiz sizdan ko'pchilik so'raydi-ku. Misol uchun, hammani ham plastiki yo'q. И hamma ham рассрочка olasi keladi. Plastik yo'q bo'lsa, рассрочка olib bilmaydi degan narsani biza shu muammoni yechishga harakat etib turibmiz. Xudo xohlasa, yechdik shu problemani sizlar uchun. Yechishlar to'g'ri, Ova. zo'r, lekin bilasiz, hozir nafaqat Rossiyada, balki Amerikada keyin shuninglar ham borku bizada. Shularni ishlatadi masalan. Ulara Pasport bilan ketib tursiz-ku. Pasport bilan keladi. Buning narsasi borda. Biz ham uni o'zimiz hisobdan bermaymiz. O'zi рассрочка chi tashkilotlar bor, shular bilan договор imiz bor, shuni hisobidan qilib beryapmiz bu narsani. Ularni ham условия si bor, yaxshi yoda soldingiz. Misol uchun, kimlarga bermasligi mumkin? MIBdan qarzi bo'lsa, bermaydi. Odamda dim ko'p qarzi, joy kredit, mashina kredit, qo'sha qo'sha kredit bo'lsa, bermaydi. Keyin 22 yoshdan tepasina и oldingi kredit история si yomon bo'lsa, bo'lmaydi yani. Berilmaydi. Cholashtirib to'lagan bo'lsa, bermaydi. Нормальный narsa состояние dagi odamlar hammasini qilib beriladi. Bu kimlarga yaxshi deydigan bo'lsangiz, misol uchun, man ustaman, plastikim yo'q, manga yaxshi. Man shopirman, masalan, taksi haydayman, plastik yo'q ularda, ular yaxshi. Uyda o'tiradigan uy bekalari, misol uchun, ko'pchilik hozir o'risda ishlaydi, xotin bola chaqasi uyda o'tiradi. O'risda ishlaydi, o'risdan pul keladi, xotin bola chaqasini qilib beraveramiz misol uchun. Keyin yana nima, xullas, ana shunday Bola pul yengillik olib sifatida. o'tirgan yosh oilalar. Ha, hammasına to'g'ri keladi. Endi asosiysi avval birinchidan, рассрочка desa, oy ko'payadigan bo'lsa, ustidan pul minaradi. Ikkinchidan, hozir ishlamaydigan odamni olish imkoniyati bor. Misol uchun, kir mashina 3 690 000 so'm 7 kiloligi. Shu pulni o'zini bo'lib ketadilar, установка, доставка si бесплатный. 6 kilolik kerak deydigan bo'lsa, aynan 3 290 000 so'mdan boshlanadi. Parli funksiyasi ham bor, motorni 10 yil garantiya. Buni ham olsalar bo'ladi. Yo'q, man 8 kilolik kerak desa, 4 240 000 so'mdan boshlanadi. Yo'q, man 10 kilolik desa, 6 660 000 so'm yana. Полный hamma funksiyasi bor, A+3 kategoriyadagi kir mashinalar. Yo'q, manga посудомойка kerak degan bo'lsa, ularni ham assortimenti ko'paytirdik, уже sotishdan boshladilar. Посудомойка larimiz ham 5 million, 5 million 200 ming so'mdan boshlab ketaveradi. Misol uchun, shuni oladigan bo'lsak, 14 personli bu, adashmasam. Ava. 14 personli, ichida yuvadigan narsalarni chiqadi yana. Bu original Kitayning haqiqiy original firmasi и garantiyali narsasi. Buni bahosi 5 million 660 ming so'm ekan. Yana shu narsani o'zini oltiga bo'lib to'lasalar bo'ladi. Hozir лучше sizlar masalan 5 million yo 4 million bir dona narsa olib ketganlaringizdan ko'ra 4-5 narsa olib, shu 5 millionni shu 4-5 narsa to'lab o'tirganlar afzalroq. Конечно, to'g'rimi? Puli o'zgarmasa, shu yaxshi-ku. Bu faqat texnobozorda, lekin yana Xudo shu yerini xohlasa. ko'ringlar. Haqiqatdan ham ina sizlar посуда uchun ham olasizlar, kir mashina ham olasizlar, televizor ham olasizlar. Bemalol issida Assortiment konditsioner ko'p. olganlaringiz bilan uylaringizda esa shu 5 million yo 4 millionlaringizni ko'p narsa to'lab o'tiraveradilar ekan. Ha, hozir shu yengillik. Televizorlarimiz 3 million 100 dan boshlanadi. Smart Android 4K full varianti. 55 lik kerak deydigan bo'lsa, 5 million 190 ming so'm aynan. Bu ham original 4 yil, 3 yil garantiyali, полный smart 4K ko'rsatadi, eng oxirgi nadagi modeldagi. Xo'p, 65 lik deydigan bo'lsa, 8 million 300 ming so'mdan, 8 million 210 ming so'm ekan. 65 lik 4K original narsa bor. Netflix hamma narsasi bor. Xo'p, yana nima? Televizorlarda shu assortiment ko'p, kelaveradilar. Gaz plitalarni endi taxlab turibmiz. Ko'rgan bo'lsangiz, remont etib turibmiz hali. Hali taxlanib yotibdi. Ova, vitrinli холодильник lar manda. Vitrinli kerak deydigan bo'lsa. Eng asosiysi nada? Холодильник ni assortimentini bir ko'ring siz. O'tgan safargidan ham ko'paytirdik. Yana ko'paytirdingizlar. Ava. Bizlar shuni eng full variantdagisi. Hammasini ko'rsatamiz, xohlasa bir chetdan ko'rsatamiz. Shu yerdan boshlanadi холодильник to aylandi averacha. Avda bir qator, bu yerdan ham yana ikki qator. Ishqilib bir 100 dan ziyod assortiment bor. Xo'p. Eng arzonuncha so'ng eng qimmatincha so'ng. Eng arzoni 3,5 milliondan boshlanadi холодильник larni. Dim kaltasi yo'q. Buning 85 santiliklari bor, ulardan hozircha yo'q. Ular 2 million 500 ana shunday atrofda yuraveradi. 2 million 100 ana shunday. Xo'p, misol uchun ana shu 170lik bo'yi 5 million 200 ming so'm. Shu pulni o'zini 6 ga bo'lib to'lasa bo'ladi. Xo'p, российский, Shivaki, Biryusa, Indizit hammasidan bor. Indizitlar ham qo'shdik yaqinda. Yo'q, men воздушный variantda kerak deydigan bo'lsa, yana misol uchun bular bor. 7 million 640 ming so'mdan. 7 million 640 ni to'g'ri 6 ga bo'lib to'layveradi. Ichida metal cooling ham. Свет o'chganda sovuqdan tutib berib biladi. Xo'p, Beko российский, Biryusa российский, Artel, LG, Indizitlar, bu ham чистый российский narsa 6 million 700 ming so'm misol uchun shular. Mana воздушный varianti bor, 7 million 200 ming so'm. Ushlab sovutadigan xilisi. Indizitlarni ko'p akkabsizlar. Indizit assortimenti ko'paydi va. Xohlasa именно balandlari bor. 6 million Biryusaning. 800 ming so'm. Biryusalar ham ham bor. bormi? Ava, bu yon tarafda bor, bo'yina qarab taxlaganmiz. Xohlasa Холодильник da японский выбор ko'p variantlar ham ekan bor. ishqilib, Ava. Ma корейский качество emas, японский качество kerak desa, японский variantlar ham bor yana. Bular ancha yil garantiya Hitachi. berasizlar? Bularni garantiyasi 10 yil motoridan, o'zi yildan 3 yil garantiya. Endi buni tushungan odam o'zi сразу biladi. Bu чистый nima desam ekan. Mashin Toyota bo'ladigan bo'lsa, ana shuning холодильник da Toyotasi bu. Necha so'm bu? Bu 13 million 150 ming so'm. Keyin Hayrniki bor. Bu ham Kitayda 3 tana kompaniya bor. O'zi kuchli uchlikda turadi. Shuniki. Mana. Bu taraflar ham chiqib keladigan, o'zgaradigan har xil variantda bor. Buni bahosi 11 million 950 ming so'm. Balandligi 185 dan baland, 190 mana shuning. Xo'p, xohlasa bunday tortmali variantlar ham bor. Usti 4 eshik, tegi tortmaydi. Ochiladi. Bu ham Hisense firmaniki, ya'ni ustiga kiradi. Mana bahosini yozmabdilar, ina bu sotilibdi. Xohlasa ina именно sizdan so'ragan vajlarni. Eni 80 bo'ladi buni. Ichi metal cooling bo'ladi. Bular necha endi? Bular Sotilibdi. 11 million necha? 11 million atrofida. Bularni ham shunday olsa bo'ladi. Xohlasa именно varianti bor. 4 eshikli 11 million 700 ming so'm. Tey морозильник i bu o'zini narsalarini g'iymiy saqlasa, ya'ni клубника, клубника lar saqlasa, bu yoqda go'sht go'shtini kundalik vazini saqlayveradilar. Yozda клубника ni olasizlar, bosib qo'yasizlar, qishdagi пирожный laringizga, блинчик laringizga shu клубника ni ishlataverasizlar. Qarabsizki, siz qishda клубника ni qimmat olib o'tiribdi deb o'ylab qo'yaveradilar. Puli ko'pdan Hayotbekni deb. Shu malina salina основной ketadi-ku hozir. Moda bo'ldi. Erik pariklarni to'g'ri yengil dasturxonga chiqarsa bo'ladi. Hozir ko'pincha даже bosmay ham turibdilar. Aynan sizni ko'rsatgan морозильник laringiz dim ko'p kerak. Shu Chunki shu ham saqlab turibdilar. Endi borib aytganingizdek голосовой управление bilan hali pomidor ham bosmaydilar hali. Морозильник larning davri bo'ladi menimcha. Shunday. O'zi ko'pchilik shuning uchun oladi buni. Men qishki mevalarni qishgacha saqlayman deb, nachun desa yana ochilib beklanaversa meva zarar bo'lishi mumkin. Bu yon tarafida mevasini qo'ydi, вообще ochmaydi. 6 oy saqlab berib biladi, полный o'zini durishida. Bu yonida esa kundaligini soladi, olib saqlab qo'yaveradi. Iber ochilmaganning hisobina yangi чистый холодильник da turadi-ku nerdagindek. Ana shunday Turaveradi. saqlab beradi. Свет o'chgandalang. Свет o'chganda 8 soatgacha tutib beradi. Nachun desa, o'zi основной bular воздушный ni plyusi minusi bor ham. Misol uchun воздушный eng zo'r plyusi harorat ichida hamma yerda bir xil bo'lib biladi. Nachun desa uflab sovutadi, havo aylanadi buni ichida. Uni minusi bor. Birinchi minusi eshik ochilgan vaqtida ichidagi salqinlik, sovuqlik chiqib ketadi. Arg'i defrost larda devorda sovuq turganini hisobidan tutib qoladi. Shuning uchun bular metal cooling qo'yib qo'yibdi. Ina shu narsa, shunday metall bo'lgan холодильник lar 8 soatgacha sovuqni o'zida tutib berib biladi. Ikkinchi narsasi minusi uflab sovutganning hisobina vajni ochiq qoldirib bo'lmaydi. Usti qayzoq qoladi. Beklab qo'yib yurish kerak ekan. Именно ulli холодильник so'raganlar uchun 8 million 990 ming so'm Biryusa. Bu 2 metrdan dapada yana mana bo'yim 183. Bular yana 8 million 990 ming so'm. Yana uflab sovutadigan variantda yana. Ixcham varianti bang. O, морозильник ham kattasi kerak desa, yana ham морозильник, ham холодильник. Bir vaqtda ikki ishi bitadi. Bahosi ham zo'r, 8 million 990 ming so'm. Ina bularni eni ulug'ligi и Hisense firmaniki hisoblanib 11 million 860 ming so'm. Mana buni ulug'ligi. Mana ham ichi metal qilingan. Hozir ham sovuq turibdi. Tekshirilgan sovuq. eBaydan keladi. Keladilar, tekshirib ko'rib olib ketaveramizmi Ha, yo olib borib ishlatib установка ko'rib, etgandan keyin tekshirib berasizlarmi? Tekshirib ko'rsatib beramiz bu yerda. Keyin shu yerdan borib установка ham aytib beramiz. O'zi ko'rgandan keyin. Elektr energiya nechi bular? Qarang, 292 kilovat yeydi shu gavdasini bir yilda. 365 kun bor. 1 kilovatdan ham kam chiqadi. Морозильники 109 litr, холодильник ini o'zi 350 litr. И 39 desibel звук ham past. Odamni qulog'i 40 dan keyin eshitib boshlaydi. Ana shunday. Xo'p, Har tomonlama e'tibor etasizlar agar холодильник ni shuning variant ko'p. Samsung ham kattasi kerak desa, yana bunday variantlari bor. Bu usti 370 litr, tegi 120 litr. Холодильник larga o'zi dum mehr beribsizlar bu safar a? Bu hozir sezon-ku. Hammaga холодильник kerak. Misol uchun LG deydimi, boshqa deydimi, hammasidan bor. Endi menga kichikroq kerak deydigan bo'lsa, yana 3 million 660 ming so'mga Seventechniki qora oqi farqi yo'q. Xohlagan цвет ini ikkita. Shuni ham to'g'ri oltiga bo'lib akkizsa bo'ladi. Endi bir narsasi, brendini ko'rsatmasangiz aytaman. Mana qarang. Ko'rdingizmi? Tormoz bor, ko'rdingizmi? Bu premium nalarda qo'yiladi. O'zi tutib qoladi, bu yerda narsasi bo'ladi, yani stopi. Ya. Xo'p, buni ham Biryusa variantlari bor. 4 million 720 ming so'mdan 3 million 920 ming so'm, 930 ming so'm nalari bor, Premierniki. Buning kattasi kerak deydigan bo'lsa, 500 litr холодильник ni o'zi. 500 litrmi? 500 litr холодильник o'zi, 490 litr yana. Oziq ovqat saqlash bo'limi. Морозильники 145 litr. No frost, полный uflab sovutadi. Bir 11 million 800 ming so'm, полный sensor управления. IBANlar 85 santidan kattaroq yana. Xullas, variant ko'p. LG'ni ham ulli varianti kerak desa, Wambach и yangi qaytgan lotereyamiz yana. 1 milliondan oshiq xarid etadi. Keladilardan lotereya o'chiradilar. Naqd oladimi, рассрочка oladimi, farqi yo'q. Bu yerda o'ynab ham turibdilar o'xshaydi уже. Ava. O'ynab turibdilar, bilmadim lekin. Xullas, yana bunday ham o'ynalganlar. Nima chiqib turibdi Pichoq endi? Набор, shisha chaynik. Bu yerda 100 ming so'mdan 7 milliongacha bo'lgan narsa chiqadi. Dazmol, yana katta подарка larni arena olib borib registratsiya etadilar. Xullas, холодильник ham chiqishi mumkin, konditsioner ham chiqishi mumkin, televizor ham chiqishi mumkin, 100 ming so'mlik shisha chaynik ham chiqishi mumkin. Bu sizlarni omadlaringizga bog'liq. Ava, bu просто kompliment, klientlarga qiziqarli bo'lsin deb aytilgan narsa. Yana hech yerda yo'q buning. Xudo xohlasa, Faqat ava, pasport evaziga kelib xarid etish, 6 oyga bo'lish и yana barabon 7000 ta aksiyami shu? Shu. Bu narsalaringiz ham amal etadi oxiri. Bular ham amal etadi. Kofe mashinacha bor. Yani DeLonghi firmaniki, чисто итальянский bu. Даже kofesi ham Italiyadan keladi. DeLonghi Kofeni firma. qo'shib berasizlarmi yo? Kofeni qo'shib beramiz. Ichi kattalarni oladigan bo'lsa, bu shu подарка sini beramiz. Hayotbekka rahmat deb ichib o'tiraverasizlar ekan. Men o'zim Kofesi kofe esa zillisiman. Bularni bir ikki yillarni ko'rdim, bir qimmat ekan, shuning uchun o'zlarimiz olib keldik. Bahosi zo'r chiqqan. Xo'p, ina bu vajlar ham assortiment ham, мясорубка ham turli turlisi bor. Misol uchun, shu 1 million 470 ming so'm ekan, damir. 1 million 470 ming so'm. Buni o'zini to'g'ri oltiga bo'lib olaveradilar. Yaxshi tarafi, bularni icham damir bo'ladi, шестерня si. И bular Bularga ham garantiya? 2 yil garantiyasi bor. Melkilar ham hammasini. Original narsalar. Philipsgacha bor. Микроволновка har xil variantida bor. 1 million 590 ming so'm, 1 million 200 ming so'm, 1 million 500 ming so'm, har xilisi bor. 3 milliongacha bor, aynan 3 million 10 ming so'mgacha bor ekan. Микроволновка bandan bor. Xo'p. Bularni ham yani qaytgandek bo'lib olsalar bo'ladi. Yani 1 million 200, 1 million 300 bunday variantlar ham bor. Bizlar har doim tushirgan vaqtimizda, bilasizmi, nima qoldirib ketamiz? Aristonlar. Ariston. Yine Aristonlarni Aristonni bir narsasini aytaman. Bizada sal qimmatroq chiqadi bu narsa. Nechun? Nechun desa, официальный original narsasi. Uni nima uchun aytib turibman? Ko'pchilik bu хозтовар larda bor-ku. Хозтовар larda bizlarga qaraganda arzonroq chiqadi. Lekin man 6 oyga bo'lib olaman deydigan bo'lsa, variant. Ochiqchasini bu narsalar bizada qimmatroq chiqadi. Bu фирменный narsa bizada, nima deydi, чистый firma bilan kelgani uchun sal qimmatroq chiqqan. Borini borincha aytadi. Texnobozorda yana Hayotbek o'zi, Texnobozorni yurak ham Hayotbek. Sizlarda hech qanday bu yerda aldov yo'q va men. Shubhasiz. Boricha shu. Texnobozorni taklif etaman. Borini boricha aytadi. Qo'ldan Texnobozorga agar sizlarga ko'rmagan bo'lsangizlar, kelib ko'ringlar. Endi 2025-yilni oxirigacha amal etadigan aksiyani Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Endi sizlardan faqat yangilik bo'lganda kelib обзор etamizmi? Endi xudo xohlasa Instagramimizni kuzatib tursalar, u yerda ham yangiliklarni chiqarib turaveramiz. Misol uchun, keling, aziz, bir narsa ko'rsataman sizga. Zamon hozir rivojlanib boryapti. Bu kuler o'zi sovuq suv bilan issiq suv beradi, to'g'rimi? Bu buz beradi. Buz beradi. To'g'ri, stakandan tushadigan tirs tirs etib buz beradi yana. Shunday buz beradi yana. Bahosi тройной mingda mana. Yo'q, bu necha so'm bu? Где-то 3300. 3200 000 so'm ekan. 3 200 Ava, buz. Premium narsa, bu yangilik. Xullas, shunday yangiliklarni biz Instagramda berib boramiz. Ketdik. Xullas, Instagramda shunga o'xshash, bundan ham yaxshiroq variantlarni sizlarga ko'rsatib boramiz. Texnobozor.uzda bo'ladi. И kun chegirmalari ketadi. Qaysidir vazn скидка qo'yamiz, har kun qo'yib boriladi. Ish qilib kuzatsangizlar Bir soatlik chegirmalar ham bo'ladi. Ava, foydadan xoli bo'lmaydi. Xullas, hammangizni shunday yangiliklar bilan kutib qolamiz. Endi mebellarni bir qator ko'rsatib beramiz. Mebellarimiz ham xuddi shuningdek 5 oy yoki aytgandek qo'ri pasport bilan 6 bo'lakka bo'lib olib ketsalar bo'ladi. Oldindan bir bo'lakini berib, agar plastik bilan keladigan bo'lsa, oldindan bir so'm bermay, to'g'ri 6 oyga bo'lib to'lasalar bo'ladi. Keling, bir chetdan ko'rsatamiz. Ikkinchi etajga chiqasizlar, 2 va 3 da Texnobozorning mebellari, kafolatlangan mebellari sizlarni. A, и ular ham garantiya bor bizada, mebellar ham. Hech yerda yo'q narsa, xudo xohlasa. И iminning yangiliklarimiz ham kelgan. Bularni ham Instagramda ko'rsatib boraveramiz. Hozir modada bu. Ichi холодильник, ustuna mebel olib pishib ketiladi. To'g'ri bilsangiz, nan ichida, mebelni ichida ko'rinmay ham turaveradi. Ustidan olib pishgan bo'lgan hisobida. Xuddi shuningdek, посудомойка lar ham. Ustidan olib pishgan bo'ladi, mebelni ichida qolib ketadi. Bunday variantlar ham bor. И buni ham turib bersak bo'ladi zakaz bilan. Zakaz uchun ham oldindan kelasizlar, xohlagan variantlaringizda pasportami yoki oldindan to'laysizlarmi, to'lamaysizlarmi, наличный mi, xullas, bu yon tarafida endi mebellar. Ava, endi bu yoqda Amir tushuntirib beraveradi professional, xudo xohlasa. Rahmat, Hayotbek. Sizlarga rahmat. Sizlar yana katta katta yangiliklarni kutib qolamiz. Xudo xohlasa. Menimcha, Texnobozor bilan hammani xonadoni ham бытовой texnika, ham mebellar bilan jihozlanadi. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Kelaverasizlar. Rahmat. Texnobozorni uchinchi etajidan chiqishima qaraganda sizlarda yangiliklar uch hissa ko'p o'xshaydi bu safar. Avang, yangilik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Amirbek, yaxshimisiz? yaxshimisiz? Qarmang, yaxshi keldingizmi? Texnobozor to'xtamaydi yangiliklardan, a? Xudo xohlasa, avang, shu yangilikni izini yangilik aytib turibmiz, xudo xohlasa. Qulaylik uchun hammaga. Uchinchi etajga chiqib, обзор ni aynan uchinchi etajdan boshlanishimizga sabab ne edi? Спальный сезон, to'y сезон qo'yindi hozir bu yonina. Kelin kuyovlar uchun qulayliklar, qaynota qaynanalar uchun eng. Avang. Shular uchun qulaylik bo'lishi uchun спальный larga to'xtaldik bu safar, xudo xohlasa. Hozir bizada shunday yangilik aytdik. Avval 6 oyga bo'lib berar edik, pasport plastik so'rar edik. Qizlar limit chiqarib beradi, ana shu orqali bo'lib turadi. Hozir esa plastik umuman shart emas. Pasport bilan Bir dona keladi. Pasport bilan keladi. Shu olajak mebelni 6 marta bo'lib bo'lib to'laydi. Oldindan to'lov bormi? Oldindan shu masalandan 6 millionlik mebel ko'radigan bo'lsa, bir qismini, ya'ni 1 millionni beradi, qolganini 5 oy davomida beradi. 1 million, 1 million, 1 milliondan. Masalan, Zo'rku. Ha. Oldindan shundoq to'lov nol, yana eng zo'r yeri Yo'q, oldindan plastik ham- to'lov bir qismi. Ha, bir qismi. Ha. Men nol o'chirib. Nol bor, oldindan to'lov yo'qi bor. Buning uchun pasport plastik so'raladi. Menda ina ko'p odamlarda kartasida оборот bo'lmaydi. Faqat naqd bilan ishlaydigan biznesmenlarimiz bor-ku. Ana shular uchun oldindan bir qismini beradi. Faqat bir qismini. Qolgan qismini 5 bo'lakka bo'lib to'laydi. Lekin undan ham baribir limiti bo'lishi kerak, a? Yo'q, unda nima bo'lishi kerak? История si yaxshi bo'lishi kerak. Ya'ni просроченный kredit, MIBdan qarzdorlik, ana shunday vajlar bo'lmasa, xudo xohlasa chiqadi. Menimcha, to'yatchaklarda bu narsalar yo'q. Ha, Bemalol xudo xohlasa. Kelishlari mumkin. Biz esa videoni boshini aynan to'ylardan boshladik, chunki kelin kuyovlar uchun novla kerak, aynan спальный sina kirgan vaqtda shunday спальный garniturlar kerak. Bularni narxi bilan tanishtirib boshlaysizmi esa? Avang, biz спальный komplektimiz 5 predmeti bo'ladi. Shkaf 2,5 metr. Ulli shkaf, 6 eshikli. Oynalari йодовый oynada. Oxirgi chiqqanlardan bu. Avang, Mix Symphonic. Fabrikaniki bo'ladi, чистый. Полный доводчик mexanizmda. Ya o'zi tortib oladigan mexanizm, inayimda ko'rsak bo'ladi, o'zi tortib ketadi. Российский laminatlar ishlatiladi. Mana bahosi zo'r bahoda turibdi. 12 million 630 ming so'm. Shuni to'g'ri 6 oyga bo'lamiz. 2 million 105 ming so'mdan tushadi bu aynan. Oldindan shu 2 million 105 ming so'mni beradi. Xudo xohlasa доставка sini, установка sini aytib beramiz. Matraslar отдельный bo'ladi. Har doimgidek. Avang, matras matraslar отдельный. Отдельный. Matraslar 1 million 800 dan 5,5 milliongacha bo'ladi. Заводской matras. Чистый zavodni matrasi. Aynalar ham российский xiyla. Bunda faqat taburetkasi yo'q, ang. Avang, Boshqa 5 ham predmeti narsasi bor. Bor. И bera e'tibor berasizlar, eng oxirgi chiqqanlardan йодовый oynalari. Xullas, kelasizlar, ko'rasizlar, xaridni amalga oshiraverasizlar. To'ylarni esa bemalol экономный variantda boshlayverasizlar. Xudo xohlasa. Bu спальный komplektimizda ya'ni taburetkasi bo'ladi, 6 predmetli narsa. Bu sexni vaji, bu Andijonni vaji. Buni bahosi 11 million so'm. 11 million. Avang, 11 million so'mni Olti 6 oya oya bo'lib bo'lamizmi? tashlaymiz. 11 million so'mni bo'laman 6 ga. 1 million 833 ming so'mdan tushadi. Yani to'g'ri o'zini pulini 6 oya bo'ldik. Agarda plastikim yo'q desa, shu 1 million 833 ming so'm bilan olib ketaveradi. Plastiki bor bo'ladigan bo'lsa, limit bersa, oldindan to'lab ham shart emas. To'g'ri olib borib установка etib beraveramiz. 1 so'm pulsiz ham Amirbek, ketaveradi. Yine shuni 11 million dedingiz-ku. Ha. O'zi ko'pchilik so'rab turibdi ne deb. Yana ham qaytamila deb so'rab turibdilar. Bo'lib Chunki beralar, qaytib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bo'lib Oxirgi beralar. narxmi? Avang. Naqd pul bo'lsa, 1-2 so'm kelishtirib, chiroylatib berib beramiz, xudo xohlasa. Bu спальный garniturni ko'rinishini 10 dona vaji bor. O'tgan safar ham обзор etdik buni. Avang, zo'r sotiladi bular. Bular ham доводчик li. Buni inabi kostyum asadi, chesteri, стойка aynasi, sofasi, sofalar ham ochiladi. Keyin bu yoqda taburetkasi bor, taburetkasini секретка lari bor. Taburetkadan ham bormi? Avang. Taburetkasini ham секретка si bor. Bu ham 6 eshikli 270 размер da shkafi. Bu ulli xonalarga ketadi-da. Mana ham shu, ya aytganimdek 15 million 646 ming so'm, buni bahosi 6 oyga bo'lib beramiz. 2 million 607 ming so'mdan tushadi. Bu nerniki? Bu ham fabrikaniki, заводской. Matrasi отдельный bo'ladi. Narsalarına gap yo'q, o'zi texnobozorga kelsangizlar hech yernikidan qolishmaydi. Agar Toshkent texnikini olib kelsam, yaxshi narsa olib keladilar. Avang, qo'ldan kelgancha. Yaxshisi baribir yaxshi-ku. Endi bu yon tarafda спальный garniturni umuman boshqacha xilisi ekan, a? Avang, bu bam sexni vaji bo'ladi, Andijonniki. Bunam bahosi 11 million so'm, bunda ham 6 predmet bo'ladi. Bu купейный eshik. Bu yoq комната kichkina bo'lsa, hozirgi yani 200 kvadratli uylarga, дом larga zo'r tushadi-da. Xonalar enlilari kichkina bo'ladi-ku. Ya bu yog'i купейный bo'ladi, bu yonida esa полка bo'ladi. Bu yerda esa спальный ni yine yonboshida turgan отдельно yana ham qo'yiladi bu, to'g'rimi? Avang, olib qo'yiladi u vajida. Diodlar bormi yanada u yerlari? Yo'q, diodsiz bu. Sari fatollar bilan ishlangan. MDF dan chiqqandan bu model. MDF materiallar. Скромный narsalarni yaxshi ko'rsalar, mini vajam bor. Bu ham fabrikaniki, заводской vaj. Bu ham заводской vaj bo'ladi. Shkaflar ulli, balandlik ham baland, 6 metr, 6 eshikli. Shkafini ham размер i 255 ana shundan chiqadi. Buni 6 dona predmeti bor, unda pufik ham bor. Buni bahosi 13 million 196 ming so'm, bo'lamiz 6 ga. 2 million 199 ming so'mdan tushadi. Hozir imkoniyat dim katta, zo'r. To'ylarni aytgandan ham qiynalmay yetaverasizlar aynan. Bu yerda отдельно yana ishini полка si ham bor ekan, вид uchun. Avang, vajlarni taxlab qo'yaveradilar. Shuning chiroyli narsalar aynan bu yerda. Bu yoqda одинарный спальный larimiz bor 2 million so'mdan. Bularni ham shu 6 oyga bo'lib beraveramiz. Salkam 330 minglardanmi shulardan tushadi. Bu yoqdagi спальный lar уже premium klassi o'tib boraveradi-da. Bunda ham shu 10 dona vaji bor. Chesteri, стойка oynasi, вешалка si, ya'ni kostyum asadoni, pufiki, mana sofasi ulliroq. Arg'inga qaraganda ulliroq. Narx ham ulliroqmi buni? Buni narxi salgina ulliroq, ha. Arığa qaraganda. Matraslar отдельный bo'ladi. 270 razmerda shkaf. Buni bahasi 18 million 662 ming so'm, bo'lamiz 6 ga 3 million 110 ming so'mdan tushadi. Nerniki bu? Bu Toshkent fabrika заводской. Eldindən 3 million 110 ni beradi, qalğanını 6 aya bölüb ala bilərdi. 5 aya bölüb ala bilərdi. Fabrичный narsa baribir umri Bilinadi. uzoq bo'ladi. Ha. И o'zi ko'ringandan ham yana shunday xushroy narsa, oxirgi stildagi narsalar bularni hammasi. Narx ham shunga yarasha, shuncha. Ha. Yaxshi narsani xohlasangizlar, narx ham yaxshi bo'ladi. Так, bu yanda уголок imiz bor. Vadinin уголок i materiallari турецкий, oyog'i турецкий bo'ladi. Buni bahasi 6,5 million so'm. Buni ham 6 aya bo'lib ola beradilar. To'y etsalar, hamma yerda dalanına, zalına kerak deb уже уголок larni ham Ha, boshladingiz o'xshaydi endi bu yon tarafda. Ha, xudo xolasa. Eng arzon уголок necha so'm? Sifati Eng yaxshi. arzon уголок yangi sotib berdik. Bundan keyin abina duradi 6,5 million so'm. Ish коричневый. Avan. Bam yaxshi vaj, lekin garantiyasi yo'q. Bizada garantiyali vajlar bor-ku. Buna Ana shuning uchun. garantiya yo'q. Avan, garantiya yo'q. Nechun Aytib garantiya tushuntirib yo'q? sotamiz. Nechun desa, mana o'zidan garantiya olmaganmiz. Ha, o'zi ishlab chiqaruvchidan. Ishlab chiqaruvchidan garantiya olmagan. Endi og'zaki aytdi, lekin pechatlangan vaji yo'q. Lekin Texnobozor o'zi odatda garantiyalangan Garantiyalangan narsalarni sotamiz, ha. sotar edi. Ha, hozir ham shuni vaj sotamiz. Keyin кухонный уголок larimiz bor 2 million 600 ming so'mdan. Bularni ham shu 6 oy ham Ha, bularni ham 6 oy olaveradilar. 6 oya bo'lmagan holatda nechik bo'ladi? 6 oya masalan olmayjak. Ha. Keladidan 2 oy ya 3 oyda olacak. Undan 2 oy, 3 oy bo'ladigan bo'lsa, shu 2 million 600 ni shunga bo'lib beramiz. Ha, 2-3 oya. Ha. Yo'q, unda bir ozgina скидка variantmi deb. Endi qarang, siz geldingiz, hang, o'zini pulini olayotирsiz. To'g'rimi? O'zini pulini olayotganingizdan keyin уже yani скидка so'rash menimcha to'g'ri bo'lmaydi-da. Nechun desa, bizlar ham duramiz shunchalik bahoni diklanib ketishi mumkin, lekin siz aytib bilinmizku, bir oydan keyin baho Yo'q, diklanib ben 3 ketdi. oy ham 6 oy ham kutmayjakman. Lekin aynan sizlardagi bir narsalar menga yoqdi. Ha. 3 oy ham 6 oy ham men налич pul berib olacakman. Ha, naqd Shunday. pul berib oladigan bo'lsangiz, unda kelishtirib beramiz. Shuni ayting. Unda kelishtirib beramiz. Chunki sizlara уже bu yon tarafda Turkiyani tovarlari kirib turibdi. Endi Kitoyniki ham kirib Kitoyniki ham boshladi-ku. kirib boshladi. Shuning uchun aytib turib Aynan sizlardagi bir narsa menga yoqib qolgan bo'lsa, men 3 oydan ham 6 oydan ham рассрочка dan foydalanjakim yo'q. Oldindan 1% dan to'lasam ham, masalan, menga наличие olacak vaqtimda qaytasizlar axir. Qaytamiz, xudo xohlasa. Nechalik qaytasizlar? Kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Amirbekni tutaverasizlar, xullas, kelasizlardan. Bu yerda esa yana спальный и кровать bo'ladi unda. Раскладной variantlari bor. Divan, Bular ay. дом lar uchun zo'r tushadi. Ikki odam bemalol sig'adi. Bularni oxirgi vaqtda 3 million 300 ga tushirib berverdingizlarmi? Naqd pula. Naqd pula. Hozircha. Shu 3 million 700 ming so'm turgan naqd pula 3 million 300 dan berverdik. Ustida yani shitir deydi-ku. Shu avvalgi bahosi 3 million 700 ming so'm edi. Hozir ham shu bahoda turibdi. Shu baho bo'lib beraveramiz. O'zi Amirbek sizlarda hozir oldindan masalan 6 millionlik narsani olsa 1 millionni to'laydi 6 oyda dedingiz-ku. Hech qanday narx mindirmadingizlar axir. Shu o'tgan Yo'q, narxda yo'q. turibdi hammasi. Inaku bizada biz цена chiqqan vaqtida число bilan chiqadi-da. Ko'rdingizmi? 11.03. Martdagi narxda turibdi hali. Turibdi, shunda turibdi. Ha. Elif Cuma aksiyalarini aytgan vaqtlaringizdan ham narxlarni hech qanday Hech qanday o'zgarmaydi, yo'q. И shu narxda Narx qolib o'zgarmaydi. ketdilar. Ha. Bemalol сомнения bo'lsa, avvalgi videolaringizni ko'rib keyin kelaversinlar. Bu gapga javob. Bu narsaga ikkilanmasliklaringiz mumkin, chunki meni o'zim ham aynan Texnobozordan doim xarid etaman. Narsalari yaxshi va sizlar ham shu yerdan taklif etgan bo'lar edim. Keyin shuni shkafdan ham so'raydilar. Ha, shkafdan ham beramiz. Bular necha so'm bo'lib turibdi? Bular 4 million 261 ming so'm. Ne shu Qimmat bilan emasmi? bahosi? Yo'q, bular 2 metrlik. Toshkent zavodmi yo? Yo'q, bular Toshkent sex, lekin laminatlar российский dan mana. Mana turi ko'p laminatni tushunadigan odam bo'lsa biladi o'zi. 15 число da chiqqan yana, nani? Fevralni. Bular shu vitrinada birsi turadi, ko'pincha упаковка yuboramizdan klientlarga. Упаковка etib yuboraveramiz. Кухонный mebellarni ham yo'lga qo'yganmiz. Заказ bilan olib xohlagan ko'rinishda, xohlagan materialda qilib beraveramiz. Bu ham shu 6 oya bo'lib bersa. Buni ham bo'ladi. 6 oya bo'lib Без beramiz. Plastik, faqat pasport. Havo. Shunday etib beraveramiz. 5-6ni уже заказ olib qurib ham berdik, xudo xohlasa. Uylarni. Посудомоечный lar ham yana oxirgi nelarda. Buni ham o'zi kelishib, расход dan kelishib chiqib Ha, aytaverasiz. Kelishib Oxiri. Chiqib qilib beraveramiz, xudo xohlasa. Inabi холодильник larni hozir обшивка ustida ham mebelni обшивка si bo'ladigan xillari keldi. Ochasiz, ne bilan ketadi? Mebelni materiali bilan birga ketadi ochgan vaqtingizda. Beklaysiz, yana yo'q deb bo'lib turaveradi холодильник. Mana bu ham oxirgi, hozirgi oxirgi shunday modellar. Modelda aytiladi ekan. Ha. Bu yerda lekin uni yana aytib o'tdi sizlarga qisqacha Amirbek. Aynan shunday bo'ladi ekan. Ya ko'p odam so'raydidan beri og'amni bu laminat qotirilishi uchun shunday bu. Ana shunday bo'ladi-da. Холодильник lar ham aynan sizlar xohlagan размер dagi холодильник ka moslashtirilib, mebellaringiz shunday etib tuzatiladi. Ha, kuzatib beramiz, xudo xohlasa. Keyin bu yoqda перхошка larimiz bor. Xohlagan размер ida bu 1,10lik размер da 2 658 ming so'm. Buni ham to'g'ri 6 oyga bo'lib olaveradilar. Keyin bu yoqda 1,70liki bor. Buni ham 6 oyga bo'lib olaveradilar. Bu imbellar aylanadigan variantdan buni. Verjlarni taxlab qo'yaveradi. Zo'r ekan bu. Ong, zo'r. Keyin servant desa, servantimiz bor. Keyin bu yoqda penalni har xil modellari bor. Katta, kichik, uyni размер ina qarab qilib beraveramiz. Penallaringizga gap yo'q. Menimcha, endi stol stullarga keldi o'xshaydi navbat, Amirbek. Ong, stol stullarni hozir bizada fabrikaniki bor. Bular yangilik o'xshaydi o'zi. Avang toza keldi bular ham. Buni oyoqlari ko'rsangiz, полный nerdan chiqadi? Ручной изделие deydi-ku. Shu o'yilib yasaladi bular. G'o'zdanmi? G'o'z bular чистый. Fabrika основной hozir g'o'z bilan ishlab turibdi-da. O'zi klientlar kelsa, ko'tarib ko'rgandan ma'lum o'zi ko'rsa. G'o'zlik ang. Avang. Oldinda shunday naqshlar bilan ekan, orqasida esa aynan shunday formada berilgan. Avang. Og'ir ekan, ko'taraman desa. Avang, ko'taraman desa og'irroq. Stollar oddiy xili. Baribir ustuna скатерть tashlaydilar-ku buni. 360dagi oddiy xil stollar. Bular shu yangilik bo'ladi. Naqshlar ham o'zgacha ishlangan. Yaxshi narsa qimmat ham bo'ladi-da, Umid aka. To'g'ri. Shama 3 million 900 Qaymoq ming so'm. Qimmat, qatiq arzon deyacaksiz. Ha. Qarang, ishi durishi 27 million 788 ming so'm. Bunun qimmat aytmadingizmi? Yo'q. Zavod fabrikami bu? Заводской vaj. Ustlari sexniki, shuning uchun ustlari sal arzonroq. Kursilar fabrikaniki. Bular уже umrlik ketaveradi Ava, axir. Моющий materiali. Buni materiali турецкий бархатный bo'ladi. Пол моющий bo'ladi. Пол моющий bo'ladi. Bemalol kir ketadi, o'zida saqlamaydi. Buni ham 6 oyga bo'lsalar 4 million 631 ming so'mdan tushadi. Xohlasalar 1 yil ham bo'lib beraveramiz, farqi yo'q. Lekin 1 yilda ozgina baho o'ynaydi. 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 Oldindan pasport so'ramaysizlar. Plastik so'ramiz, pasport so'raymiz. Plastik so'ramaysizlar deyacak edim. Ha, bu yoqda toza variant. Stol stullarning eng arzon varianti sizlardan necha so'm? Bizada eng arzon varianti hozir endi keladi. 14 odamlisi 13 million 800 ming so'm, ito g'o'zdan tayyorlangan. 13 million 800 ming so'm 14 odamli, ustali 360 bo'ladi. Bu g'o'zdan tayyorlangan. 2-3 kuna keladi u ham. Bular Toshkent sex, Turkiya совместный bo'ladi. Bular narxi nechadan qo'shsalar? Mana bahosi 10 million 654 ming so'm. 1 million 775dan tushadi. Oyoqlari турецкий metal. Rangi o'zgarmaydi. Keyin bu yoqda китайский mebellar уже. 6 odamlikni китайский lari. Inabi kursi Kitayniki, ustlar Toshkent sex. Shuni so'rayacak edim. Ava, Bu o'zlarimizni Toshkent sexiga o'xshaydi-ku deb. Imında yine üstelam Kitay'niki. Daş Bu üstü. ikisinin farkı bu indi narxında. Üstlerinde ava. Narxından bu üstlerinden farkı var. Neçə boladı şunda? Bu 7 milyon 996 ming som, arğı 7 milyon som. Üstəli addisi. Bu yine daş. 1 milyon fark etər ekan, Ha. lekin mınaqanlarınız yaxşı. İndi bizə bunu qoyğanımızın səbəbi köp adamın kuxnyası kiçkinə-ku. Bu səl uluraq kuxnyalara doğru gələr, üstəli uzunraqdan bunu. Arğına qaranda 15 sm uzun axı. Üstəli. Bundan tashqari bilasizlar hozir hovli joylar ham ixchamlanib ketdi. 170 kvadrat, 150 kvadrat, 200. Shularni kuxnyasi ham kichkina и bular удобный variantda. Hər daim məsələn texnobazara kelganda o'zi bularni hit bo'lgan stol stullari bor edi. 3 milyon 300lik Naqd bula. naqd bular. Ha, Ular ham bor yine hər daim gidik. Naqd bula. Bulanı əvvəl 4,5 milyon somdan satar edik-ku bölüb verərək. Naqd bula 3 milyon 300-ə çürük qoyardik axı. Hazır bölüb verərəndən baxasını düşürdük bunu. Neçə? 6 aya 4 milyon soma düşürdük. 6 aya 4 milyon. Ha, 500 min somdan skidka oldu yenə. Hər xili bax kuxnyalarınız üçün. Necə desənizlər, hamısı bax. Ha, Öyünə alışlarınız gərəkdən caya köçüşləriniz gərək boldu. ha. Bir yan tərəfdə isə divan kreslolarının ən zorları indi. Fabrikələninki 100% fabrika Türkiyə. Bu taza gəlibdi-ku, Əmirbek? 4,5 metrlik mi? Avan. Penal komutunuz. 2 eşikli bu. Bu Boşqacha ekan bu. 4,5 metr vididim xoşlayman. Bu Taşkent sexni vərcib oladı. Katta narsa budim. Neçə somluq narsa indi bu? Bu 11 milyon 800 ming somluq. Razmerləri ullu, pul emas. Razmerləri ullu. Razmerlari ullu, shuni aytib turibman, zo'r ekan bu. Boshqacha ekan, bogato ekan, yana ham Vidan katta xo'shla. ekan. Gəlib turtdi, ondan balla bir penal qurtturtdi yenə 4.20lik taza fasonda. Bu penalınız neçəlik Bu oldu? 3.20. Pulu nə? Ay? Pulu Pulu 9 milyon 369 ming som. yenə ham gəlibdi yenə. Gəlib Penallarni turtdi menimcha yaxshi yangilikka. sotib Aa, o'xshaydi. aa, yangilikka tutibmiz. Hech kimda yo'qindan so'raydilar-ku baribir odam. Shuning uchun iloji boricha toza narsalarni aytib. Xullas, aksiya chiqqan vaqtida qistanmasanızlar, indiki aksiyada undan ham zo'r variantda sizlarga taqdim etadigan texnobozorda yine ishini yangiliklar ekan. Bu umuman boshqacha ekan, богатый вид и свет ham hamma narsalar bilan ketaveradi. Shunga Необычный xo'shlang narsa bu. Akkabdilar ayni. Olganlar ichi yondi-ku indi. Xo'shlang narsa akkabdilar. Pul ham qimmat emas ekan. 4,5 metrlik yana bez ramkadan bu tushundingizmi? Bu yerinde yine oyna quri. Ne yo'q, imonni vaji yo'q, taxta yo'q. Quri oynadan ishlangan. Uzoqdan ko'rsatganda ina shunday chiroyli narsa. Bu Turkiyaniki bo'ladi. 20 million so'm. Bu совместный emas, чистый Turkiyani o'zi. Orqangizdagi Toshkent fabrika. Turkiya совместный narsa bu. Keyin bu yoqda уже neoklassikalar, bular klassika bilan high-tech aralash ishlanadi. Bular иранский karkasda deyiladi. Bahası 13 milyon 968 edi. Buna ham doğru 6 aya bölüb ala bilərlər. 13 milyon 968 bölemiz 6'ga. 2 milyon 328'den düşən. Keyin imında nəniki var? Sexniki. Texniki, keyin zavodniki ham bor. Ava. İmba заводской vəc, inabam заводской vəc, onda sexniki. Ey, bu заводской. А o sexniki edi коричневый rang. Вам необычный rang. Imında stoli mana. Stolik. Keyin bu yanda romashkalar, onda toza shahana keldi. Shu shoxonamiz toza kelibdi bizlarga toza narsani ayting. Romashkalarni ham ko'rsatib o'tgan safar. Buni заводской ham bor edi, to'g'rimi? Dəmir karkas, yağaç karkas. Imında siz uyingiz ağanızdan. Bundan var. Keyin ina bu. Bu ham boshqacha narsa. Bu əvvəlki şahxanalardan farkı naqşı başqacha ishlangan. Bu yenə Taşkentski original narsadan bu. Garantiyali vəc bu. Garantiyali. Ha, garantiyali vəc. Argı nə o'xshatibdilar buni yine materiallarında qarang hali. Hang. Nə oğa? Birinchi ko'rsatganimizda bor edi-ku. Shunga o'xshatib ishlatgan. Hava. Materiallar endi yaxshi sifatli narsalar ishlatilgandan ko'ra. Narxi esa buni 10 million ekan. 765 ming so'm bo'lamiz 6 ga. 1 million 794 ming so'mdan tushadi. Har oy. Har Har oy. oyda to'lab tashlaysizlar ekan. Bir qismini beradilar, quri pasportni o'zini. Agarda pasport plastiki bo'lib limit chiqsa, oldindan to'lab ham shart emas. To'g'ri olib ketaveradilar. Bu poddelka emas, bu originali bu. Bunga sizlar garantiya ham berasizlar. Garantiya ham beramiz, ha. Garantiya ham beramiz. Bu yoqda спальный komplektni купейный varianti 240 razmerdagi shkaf. Bu ham yangilik, zo'r narsa. Ikki Bu xil narsalarni sevadilar hozir. Ha, Shuni tremolani sevadilar hozir. Termos ham xo'shlang, oynalardan xo'shlang chiqqan. Mana nelari oyoqlar ham o'zgacha etib ishlangan. Nima desam, турецкий ножка lar qo'yilgan. Pastida yana oyoq bor mana eng pastida shu karavotni tagida. Shu oq ko'rinib turganini aytasiz. Ular oyoq. Bu nav nishatadi bu desangiz, ya vaqt o'tadi-ku спальный. G'ichirdab ses chiqarmaydi-da. Бесшумный ishlaydi. G'ichirdog'ini bilinmasin desangizlar, aynan shu спальный garniturni olaveringlar deng. Ha, inshaalloh. Vaqt o'tgandan keyin ham bilinmaydi. Lekin yana oynalar ham zo'r ishlanibdi buni, qarang. Российский oynalar qo'yiladi. Российский laminatdan chiqadi полный. Sifati zo'r. Ish qilib yomon narsa tavsiya etmaymiz. Arkayin kelishlaringiz kerak bu yerga. Dadajonlarimiz uchun esa eng zo'r yana качеля variantdagi kreslolar, to'g'rimi? Ha, 2 million 400 ming Dam so'm. olib o'tiraveradilar. Buni ham 6 oy. 6 oy ham 400 mingdan tushadi oyna. Har oy arzimagan 400 mingni to'lab o'tiraverasizlar, sizlar esa duo etib o'tiraveradi dadajonlaringiz. Yine bir de yana уголок larimizni boshqacha variantlari. Assortiment ko'p. Xudo xolasa bir kelsalar, ko'rishsak, nasib etsa tushuntirib beraveramiz yana. Kelinglar, ko'ringlar. Buni yana yonboshi Bor, bor. yonboshlari bor. Yonboshlari bor. Bu ham yangilik ekan-ku, yine Amirbek. Спинка si baland mana. Boshqacha ekan bu ham. Havang. Bu ina bu yeri ina чистый g'o'z mana. Shu bor-ku. Чистый g'o'z. Agarda daraxtni naqshini tushunadi odam bo'lsa, gulidan ma'lumdan bu. G'o'zligi. G'o'zlik havang. Oyoqlari nelardan ishlanadi? Taxta oyoq reykalardan ishlangan. Спинка si balandda uni ya ko'p baland uylar bo'ladi-ku. Потолок lari baland uylarda kichkina bu komiddan спинка lar ham baland, o'zi bir haybatli bo'lib turadi уголок ni o'zi ham. Bular ham neoklassika. Naqshi bor, klassik high-tech stil ham berilganda. Bu ham originali 3 yil garantiyalisi. Bu ham yangilikmi? Havang bu ham yangilik. Mana har xil nasi bor уже. Подделка lar ham chiqibdi mana. Bunga garantiya berasizlar. Beramiz. Garantiya bu. Bu 240 ga 340 lik vaz bu. Ikki pufigi bor ekan yine. Ikki pufiki, ikki takasi bor komplektida. Pufiklar ham ulli. Material nechik? Material 100% моющий. Цвет ham необычный rang. Buni xalasalar ranglari bor. Ranglarini aytib beraveramiz. Eng zo'ri endi texnobozorga kelgan vaqtlaringizda faqat bitta pasport evazina 6 oya xarid etishlaringiz mumkin istalgan narsalaringizni. Faqat sizlarni история laringiz, tarixlaringiz испорченный bo'lmasligi kerak. Shunda xarid etib bilasizlar va shu go'zal narsalar sizlarni uylaringizda muhayyo bo'ladi. Доставка hamma yerga bor, установка, доставка. Havang установка доставка si bor. Xudo xolasa To'rtko'l, Beruniy, Anshan taraflarga aytib beramiz. Amirbek rahmat. Sog' bo'ling. Erinmasdan tushuntirganingiz uchun. Umidaxondan kelganlara esa o'zingiz konsultatsiya berib, xo'shroy narsalar darrov yetkazib berasiz Tavsiya degan etib beramiz. umiddaman. Xudo xolasa. Hammani kutib qolamiz esa Texnobozorda.